Нурбек Андижанский представляет. Hello. Hello. Where are you from? Afghanistan. Afghanistan? Afghanistan, yes. Pakistan? Afghanistan. Hello. Hello. Do you speak English? No. No? Where are you from? Madagascar. Madagascar? Where you from? Uzbekistan? Uzbekistan. What oku? Uzbekistan? Kuchumu? Mane kuchimu? Kuchu kuchu kutak. Akalar, o'zbekistonliklarni bildim. Sizlarga hazil qilyapman. Просто akalar, bunaqa katta otanglardan qolgan, ota bobomizdan qolgan bunaqa katta inami mondaylik shorti bunaqalarda mumkin emas cho'milish, shu aka. Tushunyapsizmi? Anaqa Любой joyda short kiyib cho'milaveramiz. olibsiz, aka. Любой joyda cho'milaveramiz. Xohlaganimizda yashayveramiz. Bunaqa katta tursida cho'milib bo'lmaydi deyapman, aka, eshityapsiz. Nima yozib qo'yibdi? Men aytyapman, men masjid boshlig'ini o'g'liman. Kim o'zi? Kimsiz bile? Man yerda jun bilan cho'milish ham mumkin emas. Не только bu yerda jun, mana yerda ham jun bordi. Nima qilish kerak? Ha, u yerda jun bo'lsa bo'laveradi. Man yerda jun. Nima qilish kerak? MT. Ey, manaqa kindik bilan cho'milish mumkin emas, u aka. E, Тем более bitta qoshingiz kam ekan. Kindigim zavoddan shunday chiqqan. Ha? Siz bunaqa сосок bilan cho'milish mumkin emas, u aka, eshityapsizmi? Men egasiman. Men mana yerda egasiman, mumkin emas deb. Ey, aka, tur menga, qatlamang menga. Ey, Ey, ey. kim bu? Qayerdan bilay bu ega? Ey, anavi sizni ko'rganman qayerdadir. Qayerda Asamga ko'rgan? tegmang. Security, Zanjir. you know, Zanjiringizga WhatsApp. WhatsApp ya. Bunaqa ko'p hol bilan cho'milish mumkin emas. Aka, men bu yerda egasiman. Tushunyapsizmi? Javob berasiz. Hozir chaqiraman. Ey, siz Qashqadaryolik emasmisiz, aka? Da Qashqadaryo. Sizchi? Men O'zbekistonlikman. Qayerliksiz? Любой joydanman. Ko'ta ko'zingizdan bilyapman. Qayerliksiz? Любой joydan. Oltarilikmisiz? Telefon kelib qoldi. Telefonda gaplashish mumkin emas, ey.